Oyoq kiyim ishlab chiqaruvchi tadbirkorlarga murojaat. Azizlar, biz Newbee kompaniyasi 8 yildan buyon xalqimiz uchun beminnat xizmat ko'rsatib kelmoqdamiz. Ularga sifatli va manfaatli bo'ladigan oyoq kiyimlarni ishlab chiqarib, Xitoy hamkorlarimiz bilan birgalikda har bir dizayni va har bir rangida mehnat qilmoqdamiz. Ayrim tadbirkorlar mehnatsiz, mashaqqatsiz shunchaki biz ishlab chiqargan mahsulotlarni nusxalab, bozor rastalarida sotishmoqda. Ushbu modelimiz 2025 yilning eng trendga chiqqan modellaridan biri bo'lib, hozirda va shu paytgacha boshqa ayrim ishlab chiqaruvchi korxonalar tomonlaridan bu mahsulotni ishlab chiqarib, sotuv rastalariga qo'yib savdo qilayotganlarini ko'rib qoldik. Sizga aytmoqchi bo'lganimiz shundan iboratki, ushbu modelimiz rasman, qonunan patent bilan himoyalangan. Ogohlantiramizki, ushbu modelni nusxalab bozor rastalarida sotayotgan tadbirkorlar qonuniy javobgarlikka tortilishi mumkin.